Assalomu alaykum. Mana bugun 15 aprel 2026 yil. Xudo xohlasa, mana yomg'ir bo'lsa ham, dovul bo'lsa ham baliqlarimiz keldi. Xudoga shukr, olgan ham, sotgan ham bir baraka topsin. Endi konkurs uyushtiramiz, og'aynilar. Konkurs. Ma. Ko'rsatib. Bu konkursimiz Hamid aka Life'ga. Hamid aka mana shu пёстрый ni kilosini topsangiz, ertaga ertalab 50 kilo baliq nima kelasiz, бесплатно olib ketaverasiz. Ha, buni haqqoniy bo'lsin. Nimaga? Холодильник ka solib qo'y, ertaga ertalab birga o'lchaymiz. Endi Hamid akaga qo'ysak, xalq xafa bo'ladi. Buni xalqi, buni xalq aziz bizni подписчик lar, bizni muxlislarimizga mana shu пёстрый ni точно kilosini topgan odamga 20 kilo baliq beramiz. Yo'q, menga baliq kerak emas desa, 20 kilo baliqni pulini kartasiga tashlab beramiz. Buni sharti oson. Bizga подписка bosasiz, layk bosasiz, bo'ldi. Обязательно bizga obuna bo'lishingiz shart. Mana. Buni отдельно yashikka solinglar. Kelaveringlar. Xudo xohlasa, hamma o'zini bir martagi imkoniyatini bir sinab ko'rish imkoniyatiga ega. Mana baliq ko'p, hammaga yetadi, xudo xohlasa, kelaverasizlar. Hamid aka, ertalabgacha sizga shans aka, bemalol o'ylab ko'rib ertalab kelaverasiz.